Akala mani YouTube kanalim X plus mamlakatga yotsalar, YouTube kanalim chiqib keladi. Toshkent Qoraqamish qush bozoridan X plus videolar ko'raman, kattalar deb ko'rsat. Assalomu alaykum, aka ikki gaptash qo'zlari. Xonadonlar uydagilar balla xala yaxshimi? Akala Toshkentga kelib, kattalar tomosha qilyapman. Haqiqatan muxlislari 90 mingta bo'ldi. 10 mingta bo'lsa Amerikaga chaqiradi. Xudo olasi shu muxlislarni ko'rsatadi masalan. Akala mana qarayla, Gulbodam qo'shdi. Gulbodam qo'shdi, Nova. Mash kattalar bora dekorativni kattalardi. Ularni o'zi boqalmaydi. Iloji boricha rabochi mana, rabochi mana, rabochi. Mana rabochi mana. Bularni qiynayotmanglar bularni. Mana shunchagacha boqsa sutini berib, to'yib-to'yib boqqanlar kim unaqa qilar? Rabochilar oshirib olasiz. Bularni qotta qilish oson emas. Hech birini 808 0005 akamga murojaat qilasizlar, kelib ko'rib ma qilib olib ketasizlar. Bormaganga shukr. Sog' bo'linglar. Yaxshi o'zi. Hech birini kimki? Dushni o'zimiz dushotdikmi? Hammalarni. Akalar mana mabodo kimlargadir kattalar yoqqan bo'lsa, hammalarni nomerini bitta-bitta aytib chiqyapman. Murojaat qilib, kerakli kattalar olasizlar. 93 495 0065 Dushotjo. Dushot aka matnlar sizni taniydi. Borlariga shukr. Videolar mabodo bitta obuna bo'lib, ayratdilar bosib berdi. Rahmat, sog' bo'ling. Endi nimaga kirib, Qoraqamishda bitta ko'rsating. Shu kaptanlar ekan. Sizlar asiyon bo'lmoqda. Nomeringizgacha berdim. X plus YouTube kanalimni mana shuni qilib yozsalaring, Toshkentdan Qoraqamish qush bozorida kaptanlarni syomka qilib ko'rsatib turaman. X plus like. YouTube kanalga qilib yozasiz. Harakat topdi. Amerikalar qanday? Mana yangili seriyali kaptanlardan aka, seriyali kaptanlardan mana. Bunda yaqinlashini seriyali kaptanlardan aka, bu boshqacha dekorativni kaptanlar aka. Mana ular ham xuddi shunaqa ekan mana. Zo'g'i, qizili, oqi kerak bo'lsa, beriloram, behijolat. Ha, ha. Bular juvonachalar, ha? Bular juvonachalar. Yap yo'q. Yap yo'q. Nomeringizni bering. 99'li 405 17 00 Akamga murojaat qila olasizlar. Bitta Qoraqamishda ko'rsatib yuboring. Hamma kattalarga bo'lsangiz, salom O'zbekiston kattalariga. Amerikadagi kattalariga, aka-ukalarimga, o'g'illarimga hamma salom. Omad sizga.